Bugungi qismda o'rta komandir bizni topshiriqqa yubordi, lekin Vince hammasini rasvo qildi. Shundan boshqa nimani ham kutish mumkin edi. Uyg'on, Darb. Jenus nimalar bo'layotganini tasavvur ham qilolmaysan. Bizga maxsus topshiriq berishdi. Komandir chaqiryapti. Bilmadim nima bo'lganini hozir aytib beramiz. Jenusson, Darb hali ham uxlayapsanmi? Leo, uxlashga qo'yasanmi? Yana nima topshiriq? Bilmasam, chiqsang hozir bilib olamiz. Darrov kiyinib olishga ulguribsanmi? Aha. Mayli, o'rta komandirga nima kerak ana shu vaqtda. Mayli, hozir men ham kiyinib olaman. O'zi nima bo'lganini umuman bilmaysanmi? Qulog'ingni uchi bilan eshitmadingmi? Yo'q, yangi askar, Vince va qolganlar hammasi o'sha yerda. Yangi askar? Aha, jitel ekan. Shunisi yetmay turganda. Ha, o'zim hayronman. Mayli, hozir ko'ramiz. O'rta komandir, Yana bir necha soat uxlasang bo'lardi. Va alaykum. Kechirasiz. Bo'ldi, shu yerdamiz, nima bo'ldi? Chegara yaqinidagi qishloqlarning birini qo'poruvchilar egallab olishgan. Sizlarning vazifangiz u yerni razvedka qilib kelish. Ikki guruhga ajralib, birinchi guruh yorib o'tilgan hududni tekshiradi. Sizlar esa qishloqni hech nima qilmanglar. Faqatgina razvedka, professionallar yana 1-2 soat ichida joyida bo'lishadi. Tushundinglarmi? Hech narsa, faqatgina razvedka. Birinchi guruh ham, ikkinchi guruh ham. Agar ularni ko'rib qolsangiz ham hech nima qilmanglar. Qurollar o'zlaringizni himoya qilishingiz uchun. Birinchi guruh boshchisi serjant Smith, ikkinchi guruhga esa Vince boshchilik qiladi. Bo'ldi, mashinalarga mininglar. O'rta komandir, u yerda asirlar bormi? Chunki qishloqni egallab olgan deyapsiz, Afsuski, qishloqni yarmini qirib tashlashgan. Ikkinchi yarmi esa o'sha yerdagi boshqa bir qishloqda bayramda o'tiribdilar. Ular hozir hech narsani bilishmaydi va bilishlari kerak ham emas. Hammasini tushundik o'rta komandir. Sizni sharmanda qilmaslikka harakat qilamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizlarga ishonaman. Mashina yonidagi qutidan narsalaringizni olinglar. Bo'ladi, O'sha yerda mashina ichida bor. Hammangiz bittadan olinglar. Ichida barcha kerakli narsalar. Xo'sh, olamiz va bo'ldi. Yaxshi. Endi bu yoqqa. Ajoyib. Dronni-ku olib keldik, lekin baza bilan aloqaga chiqa olmasak qanday bo'ladi, O'zim ham hayronman. Balki biror nima qilib ko'rarmiz. Nima ham qilib ko'rardik? Topshiriqqa axir ozgina vaqt qoldi. Men ham shuni aytaman. Shuning uchun ham harakatni boshlaymiz. Unda Leo o'zini ishini, biz esa sen bilan o'zimiz ishimizni qilamiz. Bo'la qol. Tayyormisan? Men har doim tayyorman. Yaxshi. Agar ilojisi bo'lsa, o'zimiz qutqarishga harakat qilamiz. Nima? Axir komandirning gapini eshitmadingmi? U yerda nimalar bo'layotganini bilmaymiz. Balki harakat qilishimizga to'g'ri keladi va bu o'zimizni ko'rsatishimiz uchun imkoniyat. Sizlar uchun chunki bu yerda ancha beri yuribsizlar harbiy ishlarda. Men esa hali 1 yil ham bo'lgani yo'q va qo'limdan kelishiga ishonmayman. Biz senga ishonamiz, axir jamoamiz. Vin, senda bunaqa gaplarni eshitish g'alati, balki peshondan o'qib qo'yarsan. Boshqa safar. Mayli, ishni boshlaymizmi? Boshlaymiz. Bo'la qolinglar. Leo dronga, biz esa razvedkaga. Leo tepadan qaraydi. Biz esa shu yerdan hammasini o'z ko'zlarimiz bilan. Yaxshi. Mayli. Qurollar tayyor va ketdik. Mana o'sha qishloq. Xo'sh, Vince, komandir Vince, nima buyruq berasiz? Hozir shunchaki tikkasiga boramiz. Balki borib salomlashib, kimligimizni ham aytib berarmiz. Boshqa safar. Mayli, demak, senda reja yo'q. Reja bor. Sen u tarafdan borasan. U tarafdan qaysi tarafdan? Katta uy tarafdan. Men esa ko'cha boshidan. Okey. O'rtada uchrashamiz. Uylarni tekshiramiz. Xo'p, mayli, men ketdim. Yaxshi. Do'stlar, sekin. Menimcha bu uylar bo'sh, chunki aytishiga ko'ra komandirimiz aytgandek, bu yerda juda ham ko'p qotilliklar sodir bo'lgan. Xo'sh, bu yerda kimdir ovozini eshityapman. Sekin. Menimcha bu yerda kimdir bor. Allo, Vince. Bu yerda kimdir bor. Jenurson. Do'stlar. Nima qilishni ham bilmay qoldim. Jenurson. Nima sodir bo'ldi? Va Alyo emas, qabul. Vince, bilasanmi? Men hozir turgan katta uyning yonida kimlardir bor. O'sha yerdan qarab bera olasanmi? Mayli, men hozir birinchi uyni tekshiryapman. Qarab ko'raman nimaligini va senga xabar beraman. Katta rahmat. Agar biror nima bo'lib qolsa, pichoq bilan tashlanaman. Agar bu yerda o'q otsam, hammalari eshitib qolishadi. Jenurson, u tarafdan aylanib ko'raychi, balki bu tarafdan. Yo'q, bu yerda zabor bor ekan, ko'rinmayapti baribir ham. Yo'q. Xo'sh, birinchi uy. Kimdir bor. Kimdir o'tiribdi va nimadir qilyapti. Mayli, hozir 1 daqiqa. Uni nima qilishni bilaman. Bo'ldi.
Hech kim eshitmadi ham. Endi esa bu yerda tekshirib ko'rish kerak. Umid qilamanki ichkarida hech kim yo'q. Mana bu yerda qutini titklab o'tirgan bo'lgan ekan. O, ajoyib binokl. Snayperlik vindovkasi. Yaxshi, menimcha hozir endi Derbga yordam berishim mumkin. Albatta axir bu ko'cha boshi, shuning uchun ham bu yerda snayperni pozitsiya ko'rinyapti. Deb, qabul. Nima bo'ldi, qabul? Ko'rdim, bu yerda ikki kishi turibdi. Ajoyib. Lekin menda snayperlik vindovkasi bor, senga yordam berishim mumkin. Topishga ulgurding. Quloq sol, birdaniga ikkovini o'ldira olmayman, lekin bittasini o'ldiraman. Qo'lingda pichoq bor ekan-ku, sen birdaniga ikkinchisini o'ldirishing kerak. Tushundingmi? Eshik yonida turibdi. Mashinaning ortida. Men u tarafdakisini o'ldiraman, tushundingmi? Katta rahmat. Bo'la qol, u qog'ozni eshitishim bilan uni so'yib tashlayman. Yaxshi, aloqa tugadi. Xo'sh, ikkinchisi hozir. Ana, yaxshi. Ajoyib. Jinurson tepada kimdir bor ekan. Yo-moyo. Sekin. Mana. Hatto hech narsani hech kim ulgurmadi. Albatta, hattoki men ham o'q ovozini eshitganim yo'q. Stop, bu yerda yana bir nechta qo'poruvchilar va bu tarafda ham Jinurson. Mana bu yerda qo'poruvchilar va mana bu yerda bu fuqarolar. Jinurson. Ana xolos asirlar bor ekan. Yo-mayo. Jinurson bo'lishi mumkin emas. Bekor ishni boshladik. Agar hech narsa qila olmasak, gap tegishi aniq. Agar ular o'lib qolsa-chi, aniq bizni chetlashtirib yuborishadi. Balki qamab yuborishar ham. Tush kerak. Sekin. Bo'ldi. Jinurson. Tepadagini ko'rmay qolibman. Sal qolsa bizni joyimizni bildirib qo'yishi mumkin edi. Qiziq, Derb qayerga yurib ketdi ekan? Mayli, hozir hammasini o'zim tekshirib ko'raman. Xo'sh. Stop, bu yerda yana ikki kishi bor ekan. Jinurson. Derb umid qilamanki bularni ko'rgan, agar ko'rmagan bo'lsa, bu yerda turishibdi. Umid qilamanki Landor Derb ko'rgan bularni hammasini. Agar ko'rmay yugurib ketgan bo'lsa, bu ahmoq 100% ko'rmay qolgan. O'zim jangga kirishimga to'g'ri keladi bular bilan. Mayli, hech qisi yo'q hozir ko'rish kerak. Ular nima qilyapti? Hech nima, shunchaki umuman boshqa tarafga qarab turishdi. Demak, ularning yoniga sezdirmay borishim mumkin. Va avtomatdan otib tashlayman. Xo'sh. Yo'q, ular meni ko'rishmaydi agar shu yerdan yurib o'tsam. Lekin bu yerdan o'tishim noqulay. Agar ichkaridan kirsam, u yerdan ham baribir birdaniga o'ldira olmayman ikkovini. Jinurson, oldiraga borib avtomat bilan otishimga to'g'ri keladi. Mayli, nima ham qilardim. Burchimni bajarishim kerak. Yaxshi. Bo'ldi, qani do'stlar, kelinglarchi. Bo'ldi, hech kim eshitmadi. U ovozni eshitdingmi? Yigitlar, hozir qishloq ustida uchib o'tyapman. Ko'znitsa yonida va tepalikni ostida o'tirishibdi. Menimcha asirlar ham bor. Hozir yana bir bor aylanib uchib o'taman. Qishloqni butun atrofini. Ko'l yonida ham to'rttasi o'tiribdi, gulxon atrofida. Asirlar bor ekan, asirlar borligini tasdiqlayman. La'nati Vins. Hoy, mana, yaxshi. Sen kim bo'lding? Yana bir harbiy. Jinurson. Yo'q, o'qilmagan ekan. Jinurson. Yaramas. Menimcha, yo'q, yaralamadi. Birinchi jiletga tegibdi. Tirik qoldim. 2 marta o'q yedim. Asirlar bor dedi. Bekor ishni boshladik. Agar ularni qutqara olmasak, aytganimdek bo'ladi. Jinurson, hozir yaqinroq kelaman. Va xo'sh, bu yerda ulardan 3 kishi ekan. Jinurson, bu yerda yana operator ham bor ekan. La'nati. Yo'q, sekin. Chap qarab turibdi, meni ko'rmadi, yaxshi. Qo'li qandaydir bo'lib, aylanib o'tishim kerak sekin. Sekin meni ko'rib qolishlari mumkin, Jinurson. O'laman shu yerdan. Yaxshi. Ajoyib. Ishlar chatoq. Agar ularni qutqara olmasak, hattoki o'ylashga ham qo'rqyapman. Pichoq bilan o'tirishibdi. Derb ham o'tiribdi. Lekin yetib kelishga ulgurmaydi. Derb, bu yerdan ket. 3 kishilashib. Ana tarafdan aylanib kelsa-chi? Buni Derbga aytish kerak. Mana bulardan avvalroq biror nima qilishga ulgurishimiz uchun. Derb qanasan? Qabulmagan. Xullas, hoziroq u tarafdan aylanib o'tib, u yerda joy ko'proq. Bo'la qol. Orqa tarafdan pichoqlaysan.
Ish qilib yaxshilik bilan tugasin hammasi. Mayli, sekin-sekin yugurib o'tamiz. Bo'ldi. Umid qilamanki meni ko'rib qolmadi. Tushunarsan. Yaxshi. Lekin u tarafdan aylanib o'tsam, o'zimga ham yaxshi bo'ladi, qolganlarga ham umid qilamanki ularni qutqara olamiz. Xo'sh. Rostdan ham bu yerda. Bu yerda joy ko'proq va bir ham orqasida turibdi, yaxshi. Ratsiyani ovozini eshitib qolmasam bo'lgani. Sekin. Ajoyib bo'ldi. Meni bu yerdan sezmasligi aniq. Qolganlari hali ham o'tirishibdi va hech narsani bilishmayapti. Demak, u qochishi mumkin. Birinchi mana bundan boshlayman. Uni esa Derbga ishonib topshirishim mumkin. Hammasi yaxshi bo'lishi shart. Mana yaxshi. Jennerson. Yo'q. Derb ulgurmadi. Jennerson. O'ldirishim mumkinmi? Ularni O'ldirishing mumkin. Bo'la qol. Meni deb o'lishdimi, ulgurmadim. Yo'q. Derb, bu sen aybing emas, bu hech kim aybi emas. Axir biz bilmagandik ulgurmasligimiz mumkinligini. Sen-ku o'z ishingni bajarding, men ulgurmadim. Yo'q, unday emas. Hammamiz aybdormiz. Albatta, Leodan tashqari. Ikkovimiz ham javob beramiz. Ayniqsa men, chunki men senga bu buyruqni bergandim. Sen xavotir olma, hammasini o'z bo'ynimga olaman. Sening vijdoning toza bo'laversin. Bu mening buyrug'imga ko'ra bo'ldi. Uni so'yishni emas, otishni buyurishim kerak edi. O'chgacha sanab otishimiz kerak edi. Meni kechir do'stim. Hammasini tinchit. Yaxshi, buyrug'ingiz bajariladi, o'rtoq komandir. Katta. Hozir ikkinchi aylanada hammasini tinchitaman. Sekin va katta. Yaxshi. Ajoyib, endi qaytsam ham bo'ladi. Dronni qo'ndirish kerak. Ulardan hattoki es ham qolmadi. Albatta, raketadan varonka qoldi xolos. Ularga nima deymiz? Komandirga nima deymiz? O'lganlarni oila a'zolarigacha. Bilmadim. Birovni o'ylab topamiz. Sen xavotir olma. Hammasini o'z bo'ynimga olaman. Axir operatsiyaga ham men boshchilik qildim. Seni, Leoni hech kimning aybi yo'q. Hamma ayb menda. Bo'ldi, qaytsak ham bo'ladi.